Va nihoyat do'stlar, Rossiyaga peshkom safarimizni ham boshladik. Mana bugun 2026-yil 7-iyun. Mana uydan chiqib ketyapmiz. Uydan duolarni olib, Salma aka, nima deysiz? Boshladikmi? Tayyormisiz? Nodir, men bitta narsaga hayron qoldim-da. Nimaga hayron qoldingiz? O'tgan yili Makkaga 7-iyunda mana shunday vaqtda ketgan ekansiz. Mana Allohning bu mo'jizasimi deyman-da, qaranglar do'stlar. Qanaqadir sabablar bo'lib, kecha ham qoldirib, o'zi kecha chiqishimiz kerak edi. Bugunga to'g'ri kelib qoldi. Bugun shuni videolar ko'rsak do'stlar, o'tgan yil ham umraga peshkom 7-iyunda chiqib ketgan ekanman. Esinglarda bo'lsa, O'zbekiston bilan Qatar futbol o'ynaganda yo'lda ko'rib ketgandim. Mana o'sha umraga taqib olgan sumkam. Buni qoldiraylik. Buni mashina olib. Endi bu yog'i Qirg'izistonga borib olishimiz kerak. Hozir Namangan shaharga boramiz. Keyin qaysi tarafdan chiqib